ana tilim. Men Uyg'ur. Uyg'urligimdan, Uyg'ur tilimdan faxrlanaman. Muqaddas ana tilimning yorqin julosi bo'lmish turpan tikislaridagi she'riy kayfiyatdan, urqun mangu toshlardagi qimmatdan, turkiy tillar divanidagi g'urur va salobatdan, tatqi birlikdagi falsafa va hikmatdan, Elshin Navoiy asarlaridagi fasohat va balog'atdan so'yinaman. Mehr muhabbet bulqi anamning ulug' nomi bilan atalgan ana tilim bilan so'zligimda bitmas bir haroratni sezman. Ana tilimda men xitob qilinganda hayajonga cho'milaman. Allay naqshasidan vujudim larzaga keladi. Muqamlardan mast xush bo'laman. Ey muqaddas ana tilim, sendeki hikmet ve hisletlerini ben naqız tillerim bilen qandaqmı tasvirlab bo'la olayman. Ecdadlarimizning mavjudligiga guvoh bo'lgan Uyg'ur tili mening g'ururim, xalqimning g'ururi.